Haq söz. Bunaqa cümləni işitməgən adamın özü bulmasa kerek. Kimningdir faqat haq söz aytışlığını ahyon-ahyonda bulsun takidləb turuladı. Və başqalarını ham oşa haq söz aytuvchiga ishonishga undab kelinadi. Bu albatta odatda uchrab turadigan hol. Oddiy insonlar tafakkurida haq söz tushunchasini odatda haqiqat aytiladigan söz deya qabul qilinardi. Demek ki, unga ishonmoq ham lozim. Ammo hamma vaqt ham o'sha haq so'zlarda haqiqat aytilyaptimi? Tabiiyki yo'q va bunaqa vaziyatlarda haqiqatni kech anglaymiz. Ayniqsa o'sha haq so'z aytuvchi odam bizni aldaganligini tushunib yetgandan so'ng. Ajab ish bo'lardi, bordi o'sha haq so'z tushunchasi ham xuddi ona tili darsligidagi sifat, ot, fe'l kabi o'z qoidasiga ega bo'lsa edi. Masalan, mana bu tarzda haq so'z bu o'z mavzusiga nisbatan fikrlashning epistemologik xususiyati bo'lib, unda fikr mavzuga mos keladi. Aslida mavjud bo'lgan bu qoidamizda eslatib o'tilayotgan epistemologiya falsafiy metodologik bilim bo'lib, unda o'rganilayotgan mavzuning haqqoniyligi, ularning tuzilishi, sistemalari hamda funksiyalarini tadqiq qiladi. Har qalay bu qoidamiz ona tili darslari uchun biroz og'irlik qilgan ham bo'lardi. Agar haq so'zning ham biror matematik teoremasi bo'lsa-chi? Bilamiz ki, matematika aniq fan va teoremalar o'z isbotini talab qiladi. Mana bunisi esa durust bo'lgan bo'lardi. Mayli, yangi bir teorema yaratmasdan yaxshisi bu jumlani soddalashtirib ko'raylik. Haq so'zni soddalashtirganimizda esa rost so'z jumlasiga ega bo'lamiz. Tag'in bo'lsa, rost so'zlovchilar siddiq odamlar deb ham sifatlanishadi. Unda haqiqat nima bo'lsa, aslida haqiqat o'sha rost yoki haq so'zlardan bir muncha farq qiladi ham. U ontologik xususiyatga ega va hamma vaqt obyektiv voqelikka, ma'naviylikka mos keladi. Mos kelmadimi, demak u haqiqat emas ekan. Chunki haqiqat mantiqda va uni esa hamma ham tushunib, idroq qilib olavermaydi. Odatiy hayotdagi reallikdan kelib chiqadigan bo'lsak, u hech qachon na haqiqatga va na to'g'ri so'zlik tushunchalarga mos kelmaganligini anglab yetishimiz qiyin emas. Gap shundaki, haq so'z ham, haqiqat ham doimo nisbiy tushuncha bo'lib kelmoqda. Ular faqat qadimgi insonlarning ibtidoiy jamoasidagina o'z o'rinda to'g'ri bo'lgan bo'lishi mumkin xolos. Va insoniyatning keyingi formatsiyasidan oqsay boshlagan ham. O'sha damdan qaysidir bir zo'ravon yoki terisiga sig'may qolgan boyning yolg'oni boshqa odamlar uchun haqiqat bo'lib xizmat qilib kelmoqda. Bunga yaqqol bo'lgan misollar ham oz emas. Har turdagi dinlar, g'oyalar, yangitdan o'ylab topilayotgan yangi qadriyat va ma'naviyatlar ham shular jumlasidandir. Odatda bu yangi davr haqiqatlarining jamiyatlardagi tutadigan o'rinlarini ham ularning ortida qanday kuchlar turgani belgilab beradi. Demak, har bir haqiqatning asosi odamlarning unga bo'lgan ishonchida. Qandaydir yolg'onga qancha ko'p odam ishonsa, uning haqiqatligi qiymati ham shunchalik baland bo'ladi. Har doimgidek gapni biz uzoqdan boshlab yubordik. Hozirda haq so'zlar ham, haqiqatlar ham internet tarmog'ida tarqatilishi urf bo'lib qolgan. Tarmoqdagi har xil xabarlarni, blogerlar berayotgan ma'lumotlarni kuzatib, ularning har biri o'zi ishongan haq so'zga boshqalarni ham ishontirmoqchi bo'lishayotganliklarini tushunib yetamiz. Ba'zilar esa o'zlariga yangi safdoshlarini ham aynan mana shu usullar bilan izlab topishyapti. Facebook tarmog'ida faoliyat olib borayotgan kichik bir guruh o'z sahifasiga haq so'z deya nom beribdi. Albatta, har kim o'z sahifasini nima deb atashini o'zi hal qiladi. Lekin sahifaning nomi aytish joiz bo'lsa, uning xususiyatiga, sifatiga mos tusharmikin? Bir tasavvur qilinga, sud zali va qora kursida ko'plarni qaqshatgan, urgan, so'kkan, pullarni o'margan bir jinoyatchi o'tiribdi. Uning ismi familiyasi esa Yaxshiboy Yaxshiyev. Bunda jinoyatchining ismi uning yaxshiligidan darak bermasligini har kim ham tushuna oladi albatta. Va ayni holatda esa jinoyatkorning ismi uning jismiga mos emasligini ham idrok eta olgan bo'lardi. Biz nomini zikr etayotganimiz Facebookdagi sahifani asli o'zbekistonlik va ko'plarga Usmon Haqnazarov taxallusi ostida tanish bo'lgan jurnalist Bobomurod Abdullayev yurg'izmoqda ekan. Ko'plarni ko'p yillar davomida aldab kelgan jurnalist haq so'z sahifasini boshqarayotgani kishini ajablantirmay qolmasligi tabiiy.
va hech kimsa undan haq so'zni kutmasligi ham tayin. Ammo fakt shuki, tarmoqda bu sahifa mavjud. Sahifani ko'zdan kechirishning o'zidanoq kishi uning nima uchun va kim uchun ochilganligini aniq ravshan his qila oladi. Haq so'z deya atalayotgan bu sahifa o'zini o'zbek muxolifati deya ataydiganlarning axborot tashviqot quroli va 30 yildan ortiq davr ichida nimadir qila olmaganlarning nimalarnidir qilishga urinayotganliklarini ko'rsatuvchi aytish joiz bo'lsa devoriy gazetadir. Bu devoriy gazeta hozirda asosiy urg'uni o'zbek muxolifati liderining yaqinda bergan siyosiy bayonotini xaspo'shlashga ko'proq e'tibor qaratgan. Ma'lumingizki, liderning bu siyosiy bayonoti, albatta uni bayonot deb ataydigan bo'lsak, liderning o'ziga ham, uning atrofidagilarga ham gurzigarvon bilan urilgan zarbadek bo'lib tushdi. Birinchi zarbda tizzagacha. Ikkinchi zarbda belgacha. Ana nima degandim? Ana aytmaganmidim shunaqa? Uchinchi zarbda yelkagacha. Gap shundaki, siyosiy bayonotni bir kishi e'lon qilmaydi. Siyosiy bayonot e'lon qilish uchun juda bo'lmasa qurultoy chaqirilishi lozim va unda partiya a'zolaridan takliflar, mulohazalar o'rganilib, biror strategiyani belgilab, ana undan so'ng e'lon qilinadi. Shunda ham uni partiya lideri emas, balki spikeri tomonidan tarqatilinadi. Qolaversa partiya ommaviy axborot vositalariga hisobot berishga ham mas'ul emas. Odatda siyosiy bayonotlar partiyaning nomidan e'lon qilinsa-da, bizning holatimizda esa bir kishining o'zi ham partiya, ham lider va ham spiker bo'lib maydonga chiqqandi. Har holda bu partiya faqat bir kishidangina iborat bo'lmasa ham. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Shavkat Mirziyoyev iste'fosini talab qilib chiqqanimdan keyin ba'zi xorijiy matbuot vakillari menga murojaat qilishib, o'sha video murojaatda keltirilgan iddaolarimga qo'shimcha ma'lumot va dalillar so'rashdi. Hatto bittasi mendan intervyu olarkan, xuddi Mirziyoyevning yuborgan tergovchisi agenti kabi mendan dalillar istab, juda asabimga ham tegdi. Haq so'z sahifasida Rossiyaga qarshi tashviqotlarni ham uchratasiz. O'zini demokrat ataydigan shaxs borki, u Rossiyaga qarshi turishi shart. Aks holda uni demokrat deb tan olmaydilar. Shu bilan birga bu sahifada Usmon Haqnazarovning, aniqrog'i esa Bobomurod Abdullayevning jurnalistika sohasiga oid darslari ham o'rin olgan. Yuqorida eslatib o'tganimizdek, 14 yil davomida o'zbeklarni ahmoq qilib maqolalar yozgan jurnalist endi ularga jurnalistikadan saboq bermoqda. O'zbek maqollarida aytilganidek, qozi muttaham bo'lsa, dodingni xudoga ayt. Assalomu alaykum. Jurnalistika asoslariga bag'ishlangan amaliy treninglarimizning 4-chi darsini boshlayman. Uning mavzusi sharh, janri va bosma, radio, televideniye va internet jurnalistikasi orasidagi tafovutlar va umumiy jihatlar deb aytiladi. Haq so'z sahifasi. Video maqolamizni ko'rib, kuzatib turganlar orasida kimdir birov buni kinoya bilan tekin reklama deyotgani ham bordir. Har holda shunaqa bo'lib chiqishi ham haqiqatdan ko'p uzoqda emas. Axir bejizga aytmaydilar, anti reklama ham aslida reklama. Video maqolamizni o'z intervyusi bilan ishtirok etayotgan Hayotxon Nasriddinov Haq so'z sahifasi redaktori bilan tanish. Ular birgalikda tergov hamda sud jarayonlarini boshlaridan kechirishgan. U Bobomurod Abdullayevning yo'q odamning nomi ostida yashirinib maqolalar e'lon qilganini qo'rqoqlik belgisi deya izohlaydi. Bilasizmi, Bobomurod Abdullayevni rostdan ham tanishman. Shu muammo orqali tanishib qolganimizda, bizning ikkovimizni fitnada qatnashgan, fitnani qilgan, qatnashgan deb ayblashganda shuni tanishib qolganmiz edi. O'shanda man bilganman, sledstvo paytida bilganman, Usmon Haqnazarov nomidan haligi pseudonim olib maqolalar yozgan bir necha yil. O'shanda man harakati menga yoqmagan. Chunki haqiqatni izlayotgan odam, adolatni yo'lga qo'yayotgan odam o'z nomidan hal qilish kerak bu narsani. Harakati ochuv bo'lish kerak.
umrimni yarmisini ko'pidan sport bilan shug'ullanaman, karate bilan. U yerda aytiladiki, ochiq harakat bo'lishi kerak, ochiq kurash bo'lishi kerak. Ammo tayyor bo'lishing kerak, sen zarba ursang, senga ham zarba uriladi. Chunki tayyor bo'lish kerak. Boshqa odamni nomidan harakat qotgan odamlar sal o'sha zarba qabul qilishdan qo'rqsa kerak. Ma'lumingiz kim? O'zbekiston ichkarisidan faoliyat olib borib, bo'xton maqollarni e'lon qilib tillarga tushgan Bobomurod Abdullayev Andrey Saxrov xalqaro mukofotining sovrindori bo'lganligi haqida ham ma'lumotlar tarqalgandi. Jasorat uchun deb ataladigan bu mukofotga faqat jasur jurnalistlargina sazovor bo'lishadi. Oddiy bo'xton maqollari bilan mashhur bo'lgan jurnalist faoliyatini jasorat deya atashlik bu mukofotga nisbatan ham taqdirdan boshqa narsa bo'lmasa kerak. Aslida esa mazkur mukofotning sovrindori suhbatdoshimiz bo'lgan Hayotxon Nasriddinov edi va mukofot unga qaytarilgan ham. Shunda ham Saxrov ordeni xolos. Shu sutum davomida menga Saxrov, Andrey Saxrov nimasini Qaradırız, yani cesaret için diyen köprak nişanı tapşırılgen menge yetişti ve keyingi bir süt meclisi de menge şu medalini köprak nişanını ap gelip körs yetişti uzadan alış geliş o şapayet mümkün emesi de körüşen ben uzadan gördüm hazır bana üye gelip şu köprak nişanını körüp oturuldum mana shu ko'krak nishonini rahmat. Mana shu ko'krak nishonini menga shu topshirgan o'sha tashkilot shu men uchun yuksak mukofotga nishonga loyiq deb topganliklari uchun men ularga minnatdorchiligimni bildiraman. Bu jasorat ko'krak nishoni bitta menga emas. Mani orqamda turgan, meni qo'llab-quvvatlab turgan barcha insonlarga berildi deb o'ylayman. Chunki men maqola yozib bir narsa yoki sudda gapirib jasorat ko'rsatgan bo'lishim mumkin. Lekin meni o'sha men haqimda maqola yozish uchun aslida jurnalistlarga, hukumatlarga jasorat kerak edi va ular shu jasoratni ko'rsatishdi. Zana endi qo'z ichida aytaman, fitna guruhimizda yagona jurnalist Abdullayev edi. Mani blogerchi deb aytishgan, mani asosiy kasbim jurnalistmas, iqtisodchiman, lekin maqolalarni yozardim, shuning uchun blogerchi deyishgan. Qolgan ikkita fitnachi endi bittasi biznesmen, ikkinchisi restorator edi. To'rtta odamdan bittasi qahramon bo'lishi kerak. Jurnalistlik ko'pincha qahramonni o'zini hamkasbini olishadi. Shuning uchun Bobomurod Abdullayev qahramon bo'lib, qahramon deb ko'rsatilishi kerak. Chunki harakatlari ham endi maqolalarni yozardi, davlatga qarshi chiqadigan Karimga qarshi chiqadigan maqolalar yoziladi. Shuning uchun bu birinchi nomerda bo'lishi kerak. Balki shuning uchun jurnalistlik uni real qahramon deb ko'rsatishgandir. Real kurashchi, jangchi deb ko'rsatishgandir. Biz orqada qolib ketganmiz. Jinoiy ish 4 ta odamga qarshi ochilgan. Endi logika bo'yicha 4 ta odam teng. 4 ta odam yoki qahramon, 4 ta odam jinoyatchi. Ikkala odam biri. Oramizda bittasi yaxshiroq, bittasi yomonroq, bittasi qahramon, bittasi bo'lmaydi. Yoki hammamiz qahramonmiz, davlatga qarshi chiqdik, diktatoriyaga qarshi chiqdik, yoki to'rttalamiz jinoyatchimiz. Dunyo mamlakatlarida turli tuman xalqaro tashkilotlarning faoliyat ko'rsatishlari ma'lum. Hukumatlar unaqa tashkilotlarga nisbatan yov qarash qilishlari ham hech kimga sir emas. Rasmiy maqomlariga ko'ra bunaqa tashkilotlar nodavlat va nosiyosiy deb qaralsa-da, keyingi yillarda bu kabi da'volarning puch ekanligi borgan sayin oydinlashib ham bormoqda. Va ayni mana shu sababdan ham ular endilikda o'z muxlislari tomonidan ham tanqid qilinishlar holati uchrab turadi. Xo'sh, respondentimiz Hayotxon Nasriddinov bu darajadagi xalqaro mukofot sovrindori bo'lganligini qayerdan bildi? Uning ta'kidlaganiga ko'ra, tergov jarayonini boshidan kechirayotgan damda Andrey Saxrov mukofotiga loyiq topilganligi tergovchilar tomonidan ma'lum qilingan ekan. Tergov paytida menga
shu sudyalik etib qolgan, mana shunaqa mukofotga ega bo'lib qolasiz deb. Ishonmaganman, chiroyli gaplar bo'ldi deganman, ishonmaganman. Lekin mana turmush o'rtog'im tushuntirib bergan shu narsani, shu mukofotni olib kelishgan ekan, O'zbekistonga. Mana turmush o'rtog'imga berishmoqchi bo'lishganda, savol bergan turmush o'rtog'im. Shu mukofot chin ko'ngildan hamagami, chin ko'ngildan bizga yordam beradimi deb savol bergan. Daniil Kislov jahli chiqdi, menga savollar bermang deb qaytarib olgan mukofotni. Oldida turgan fotoreportyorlarni oldida uyalib qolmaslik uchun shu mukofotni osongina boshqa qahramonga berilgan deb ko'rsatilgandi. Bu posta bitta odamni xohishi. Bitta odam olib kelib boshqa odamga bermoqchi bo'lgan, yoqmagan, lekin boshqa odamga berib olgan. Ozodlikka chiqqanimda menga shu mukofotga sazovorsan, egasan deyishganda men insoniy qiziqqanman. Shu mukofot menda bo'lsin, mukofot emas, o'rni menda bo'lsin deb. Mukofot olganim yo'q, pul nimasini olganim yo'q, bilmayman ham olish kerakmi yo'qmi. O'rnini olgan harakat qilganman. Bir necha marta xatlashib Daniil Kislov bilan iltimos qilganman, menga berib yuboringlar, menga tegishli narsani deb. Jiyanim orqali metroda qanaqadir qo'ldan qo'lga berilgan tasdiqlovchi hujjat yo'q. Afsus, shu mukofot menda bor, lekin tasdiqlovchi hujjat yo'q va biroq qiziqsa ko'rsataman deb isbotlab bera olmayman menga tegishligini. Internetga ko'ylashim kerak, internetda maqolalarni ko'tarib isbotlashim kerak, ammo dokument yo'q. Shu mukofot baribir menga juda qadrli, Andrey Saxarov taniqli olim, pravozashchik, shuning uchun buni o'zini menga juda yaqin. Mani harakatlarim to'g'ri ekan deb men o'zimni xursand qilib yuraman. Mukofot mana mamlaka ko'rinadi. O'yimda turadi, stolim ustida har doim turadi. Lavhamiz internet tarmog'ida faoliyat olib borayotgan Haq so'z sahifasi haqida edi. Haq so'zni har kim har xil tushunadi. Kimdir birov nimagadir ishonar ekan, uning uchun haq so'z aynan o'sha o'zi e'tiqod qiladigan dinda yoki g'oyada bo'ladi. Odatda shunday, ammo bu absolyutlikning nishonasi ham bo'la olmaydi. Endi bu ham o'ylashimcha meni fikrim subyektiv bo'lishi kerak. Subyektiv bo'ladi, shuningki ular shaxsan o'zini fikrini yoki o'zini guruhini fikrini aytishadi. Katta guruhda odamlarni, katta ijtimoiy fikrlarni ko'rsatishmaydi. Alternativ fikrni ko'rsatishmaydi. Jurnalist A tarafini, B tarafini ko'rsatish kerak. Afsus, ular faqat bir tarafini ko'rsatadi. Shuning uchun men uchun shaxsan men uchun bu haq so'z deb hisoblanmaydi. Reklamadir, balki antireklama lavhamiz ham nihoyasiga yetdi. Bugungi siyosiy, ijtimoiy jarayonlarni kuzatayotganlar ham oz emas. Ammo kimdir payqayapti, kimdir esa yo'q. Dunyoda bir hukmron doiraning absolyut hukmronligini o'rnatish uchun kurash bormoqda. Albatta, bu jarayonda ishtirok etish, undan o'ziga foyda olib qolish uchun o'zini o'zbek siyosiy muxolifati deb atayotgan guruhlar ham ba'zi harakatlarni qilishmoqda. Tinchlikni, osudalikni buzib qo'yishni, shovqin va so'ronlarni orzu qilishyapti. Shuni ham unutmaslik lozimki, har qanday shovqinlar ortida uni boshqarayotgan sokingina dirijorlar mavjud bo'lishadi.